Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tilponni telefon qilib olsam bo'ladimi? Nima? Tilpon qolib ketdi ekanda. Telefonim puli yo'q-da. Puli yo'qmi? Hmm. iPhone'mi? Ha, iPhone. Nahotki iPhone puli yo'q bo'lsa? Voy, kredit bu ham. Men tanishmi? Yo'q, siz tanimayman. Men ko'chamanda. Qayerda ko'chasi? Qoraqamish 4-7 ga ko'chaman. Ha, yo'q. E. Xo'p, nima qilish kerak? Hazildan tashqari men artist bo'lmoqchimanda. Ana o'zimning bir ikkita qo'shiqlarim borda. Xo'p. Shunga hozir videoga olib turasizmi? Bitta anaqa video tashlab berishim kerakda. Voy. O'zida ham iPhone ekan-u. Ya bu выкуп ga olib chiqqanman men bir kunga ishlatishga. Bitta video olib bering meni. Otingiz kim? Ziyoda. Nima zoti? Ziyoda. Artistmi, Qobilova? Ha, xuddi o'zim. Yo'q. O'xshaymanmi? Ha, o'xshayqansizda, lekin sovqotmayapsizmi? Yo'q. Biringiz yirtilib ketibdi, qarang. Ha, rosa. Hech kimga pul bermaysiz, men bu rosa qiynalyapman. Qiynalasizmi? Judayam. Men berib turaman pul. Mayli, bering. Bitta video olib bering birinchi bo'lsam. Men qo'shiq aytaman-da. Ayting. Ketdimi? Oldingizmi? Ket! Kecha hayotimda yeding, bugun ket. Qo'ylaringni boqib kelgan bo'lsang ket. Ho'kizlaringni boqqan bo'lsang ket. Sigirlaringni boqqan bo'lsang ket. Ho'kizlaring to'ymagan bo'lsa ket. Otlaringni minib jiravarga. Bo'ldi, zo'r chiqdi. Zo'r, вообще sizdan zo'r anaqa chiqadi. Ya oxiri ko'plik qolib ketdi-da. Voy, voy, uzr, uzr. Ayting. Ijodni bo'lib jardingizda. Men ijodim hozir Qo'rqib ketdim-da, mundoq qilganingizga. Cho'chib hamma kimizga qarab. Endi men yo Oling. Men endi ijodda jiradigan odamman-da. To'xtang, hozir ilhomimni joyiga keltirib olay. Qarang, прикол qilyapsiz. Yo'q, men oxiri kupletini aytib berayin, hozir taylab beraman-da buni. Kibrmisiz? Yo'q, kibr emasman. Kibrda odam mensimas, odam uchun vaqt ajratsa bo'larku, bir minut, 2 minut nima bo'lar? Bo'pti, turing. Ong oxirini. Tezroq bo'ling. Faqat Bo'ldi. Iltimos, shoshmayman. Oldi, olasizmi? Ha, olyapman, bo'ling. So'g'ining eshagi jo'g'olib qolgan, topilmadi kechalari, orpani kim jeb qo'ygan bo'lsa, qo'ylar bog'ilmagan kechada sevding meni Nigora, ayt, ayt, ayt. Dilfuza, qayt, qayt, qayt. Uylaringga bor, bor, bor. Bo'ldi. Aytaman Dilfuzaga, qaytadi ertaga sizga. Ya u qaytmaydi endi baribir. Qaytadi. Ana qanday, yaxshimi qo'shiq? Zo'r. Sizni vaqtingizni olyapmanmi? Hmm. Qarang, ozroqgina pul yordam qilib turing, bo'lmasa taksi puli. Qancha? Bunday ko'p emas. Pul bersam ketasizmi? Ha, bunday yaxshilik qilgan sifatida 100 000 bersam bo'ladimi? 100 000 jita, ha. Endi otingiz kim? Ziyoda dedim-ku. Ziyoda, bitta duo qilib qo'ying. Erga teganmisiz, temaganmisiz? Yo'q. Ziyoda menga bir berdi, Ziyodani ochilib ketsin yo'llari, baxtingiz ochilib ketsin. Baxti ochilib ketsin, hech qachon baxti jo'g'ilmasin. Qo'shqanim ham qo'sha qarib yursin. Ertaga bugungidan ham ko'proq pul necha pul ishlaysiz kuniga? Tezroq bo'ling, shoshyapman, kutyapti mani. Kim? Voy, nima farqi bor? Ha, mayli. Keyin sevgidan kelganmiz, kelmaganmiz? Judayam kuyganman. Anavda keyin men 200 qilib berib turalasizmi? Hozir urushib qolaman. Вообще уже. Yo odamdan yaxshilik qilsa, qarang, to'xtang, bu prank edi. Prank.